Endi suvdan muammo bo'lmaydi. Nimaga desanglar, fermer aka ukalarimiz uchun narxi arzon bo'lgan mana shunday suv nasoslarimizni olib kelib qo'yganmiz. 100% garantiyali, 12 viloyatgacha доставка xizmatlarimiz bor. Buni narxini bilish uchun videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Birma-bir tushuntirib o'tib ketaman. Xo'p, klassik firmamizda 100 lik солярка li nasosimiz bo'lgan. Mana shunday ko'ryapsizlar, ballonlari bilan olib kelib qo'yganmiz. Narxi juda ham arzon chiqadi. Statorli hamda tortmaga ishlaydi, akalar. 100 куба suv tashlab beradi, akalarim. Bu ham 100% garantiyasi bor, 6 oy. Расход ga kelyapti turadigan bo'lsak, 1 litrdan 1,5 litrgacha ichadi. Bundan tashqari, Xitoy firmamizga tegishli bo'lgan mana shunday qizil Sumek degan firmamiz. Bu ham 100 куба suv tashlab beradi. Uzoqligi 21 metrgacha bemalol olib ketsalar ham bo'ladi. Balandligi, ya'ni uzoqligi где-то 500-600 metrgacha bemalol tashlab beraveradi, akalar. 8 metrdan so'rib olish. Bunda ham stator hamda tortma ishlasa bo'ladi, akalar. Xo'p, akalar, bulardan kattaroq variantimiz 150 talik klassik firmamizga tegishli bo'lgan mana shunday stator hamda tortmaga ishlaydigan, akalar. Buni ishlash holatlarini ham birma-bir ko'rsatib o'tib ketamiz. 25 metr balandlikka hamda 800-900 kilometr bemalol olib ketsalar ham bo'ladi, akalar. 10 metrdan 8 metrgacha bemalol so'rib olaveradi, akalar. Nasosimiz 150 talik og'izda bo'ladi. Komplektida mana shunday xomutlar qo'shib berilyapti, akalar. Narxi juda ham arzon chiqadi. Narxini bilish uchun pastda nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz O'pa, Yangi bozor. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin, akalar.